bir ta'mirga ishlayman, birga ko'plarcha ironlar ishlaydi. Bu bilan ham gaplashaman, mardumda davlatdan va bu qilgan ishidan ko'p rozi, xushchivonlik ko'rsatadi va az lihozi ruhi ham bularga unchaki tashqariga gaplar bor ta'sir taylagani yo'q va davlatidan ko'plarcha minnatdorlar o'qigan ishlari uchun. Endi ular urush boshlanib ketishidan tashvishda emasmi? Ehtimoli urushdan. Men shu yerga ba'zi Eronda ustoz ishlashlari bor va muhandislar bor, shular bilan gaplashaman. Bu narsalarga bulardan hech bir nimasi yo'qdi, tashvishi yo'qdi. Va bular aytadi, agar hukumat har tashvishni ko'rsa, bizlar hukumatimizdan to jonimiz bor himoya qilamiz. Va bu qilgan ishidan ham ko'p rozidilar. U raqamki o'ylaymiz tashvish Eron millatiga yo'q, shu raqamki rasanolarga ham ko'ramiz. Va men o'zim hozir sana ham borman, mardum guruh guruh xiyobonlarga chiqib va parklarga chiqib davlatidan himoya ko'rsatib to'xtatdi. Mardumga manfiy ta'sir qo'yadi degan fikrlar bor. Bular haqiqati yo'qmi? Mumkin bedeni ta'sir ham bo'lmaydi, bixotirki bu jang ko'p bir xatarnok jang, agarda sur'ati idoma topsa mardumni ham ozi ko'p nimalari bor, vale dar umum qolsa mardum 70-80% davlatdan va qilgan ishidan rozi. Bir masala degan bor, berga yolg'iz aziz mardum Iron o'nlar shu yil bo'ladiki shu qayta tahrim shadid iqtisodida shu holatga bular odat qilibdi. Hozir jangni ham ko'rib to'xtabdilar, uncha bular tashvishlari yo'qdi, bixotirki shu mushaqqat iqtisodiga odat qilibdilar. Shuning uchun ko'pila mardumga ruhiyasiga ta'sir tayinlagani va hanuz ruhiyalari bilan ketgan va xohlaydilarki bu urush davom topsa tobur javobi muhkam Isroilga qilayotgan ishlarga Eron tomonidan berilsin. Mana sizdek shaxslar Eronda ko'p, Afg'onistonliklar u yerda muhojir. Ular nima deyashyaptir bu hujum borasida? Mana urushdan qochib Eronga borgan odamlar bor. Haqiqatan Eron millatidan va afg'on mojirlariga bu jangda ta'siroti ko'proqdi. Hammasi hozir ruhiy, hammasi hozir iqtisodiy. Agar jang davom turib to'xtasa, mumkin mana biz kabi insonlar ki birga ishlab oilamiz iqtisodini shu yerdan ta'min qilib to'xtabmiz, bir silsila mushkulotlarga duchor bo'lsa. Va bir gap degan bor, shu raqamki o'g'liz bor, mumkin 30% iqtisod Afg'oniston oilalarini, albatta davlat emas millat oilalarini 30% iqtisodi Eron tumanidan mana shu bizdagi korgarlar ishlab ro'zigorini ta'min qilsa, Eronga vaziyat bahomatga qarab ketsa ta'siri manfisi ko'p. Mana shu shakl, men o'zim hozir tashvishgaman, agar bu jang davom turib to'xtasa ularni ishimiz qanday bo'ladi va to'xtatgan joyimiz qanday bo'ladi? Bu yerdan so'ngra qayerga borsak, bu afg'on mojirlarga ko'proq ta'sir tayinlagan. Ko'plarcha bilan ham gaplashaman, ularda ham umuman tashvishlari shu masala.